assalomu alaykum hammaga bugun balida moshinalarni qanaqa mm, arendasi haqida gapirib bermoqchiman baliga borishni niyat qilganlar ko'p bu yerda biza уже uy olib bo'ldik <laughs> endi uyda olganimizdan keyin bolalarni maktabga olib borishga moshina kerak bo'ldi va surishtirsak moshinani arendaga olish unaqa judayam mm, judayam qulay ekan va o'zbekiston kabi baland narxda emas ekan Uh, ya'ni mana shunaqa imnomarka honda bir nima Mercedes mersedeslarni uch yuz dollardan ikki yuz uch dollardan boshlang'ich narxda olishingiz mumkin i hozir biza 2022 ming yigirma ikkinchi yil yangi bitta honda manimcha moshinasini ko'rsatgani olib keldi arendator hozir ko'rsataman sizlargaa ah, bu bizani bu yerda bizani villamiz Ey, bu yerda esa ko'chaga chiqiladigan joy kichkina ko'chamiz ko'rib turganingizdek judayam sokin ko'chada joylashgan voy yana kelyopti moshina erim qateda ekanlar manmcha erim olib kelyaptilar koatta moshina ekan yangi mashina shuni arendaga hozir ko'rgan olib keldilar eng qizig'i mashinalarni o'ng tarafda shofyor mana mana bu joyda o'tiradi bu tarafda o'tiradi o'zbekistonda hozir ravshon akamni birinchi taassurotlarni videoga olmoqchiman qalayjon <laughs> <laughs> taassurotlaringiz hislaringiz mazami ko'ring o'tiradigan sizsiz. A, bu zo'r Menga endi shu пассажирский сидения Oy. Menga manga yoqdi mana orqaga sursa bo'ladimi men qorinchilarim sig'ishiga Men buni orqa rass в принципе нормальный а orqada ham bormi сидения orqa manimcha yo'q manga yoqdi hislarimga kelsak man hislarimga e'tibor beraman nimadir tanlayotganimda agar u yer manga energiya bersa mazza qilsam chiqak voy qizlar manimcha olyapmiz nimaga moshina olyapmiz chunki taksiga ko'p har kuni pul baribir ham ketyaptida taksiga pul ketkazgandan ko'ra bu yerda выгодныйroq ekan moshina olish yangi ekan bir sekundda qaror qabul qildik и i biza ko'pchiligimiz hozir уже yaqinda uchta bo'ladi farzandlarimiz shuning uchun shunaqa katta moshina olishga qaror qildilar xursandman hmm, mazza qilib haydang ravshan aka hozir narxini aytadilar man bilmayman narxini bir oylik mana shunaqa honda hr bir nima ikki ming yigirma chiqqan ekan то есть yaqinda chiqqan ekanda ah, salonda hozir shartnoma tuzishyapti bu moshina nimasi yoqdi oqligi bu yog' ham o'zbekistondaki issiq shuning uchun oq moshinalar <laughs> bu yoqda qimmat yurar ekan yaxshiroq ekan qoraga qaraganda keyin nimasi yoqdi bunisini man ko'proq sizlar bilan bo'lishsam voy kengligi va mana bu yerga narsalarimizni qo'yib qo'ysak bo'ladi eng asosiy xursandchiligimni aytaymi man hozir korincham tug'ilguncha korinchamdagi bolacham okeanni borib ko'rib kelgim kelyapti biza hali okeanga bormadik chunki band edik uy qidirish bolalarni maktabga joylashtirish moshina olsiik boraman bemalol borib kelamiz degandilar i manimcha ertaga okean ko'rgani ketamiz a akam bizadan гde t bir soat yoki qirq minut yo'l ekan hind okeani o'zi bali bu orol bo'lsa atrofi poлный oq okean bilan o'ralganda okeanni ko'ramiz keyingi bloglarimda okeanni ko'rsataman qanaqasiga biza bolalarimiz bilan turkiyada bu dengizda cho'milgan bo'lsak endi bolalarim okeanda ilk marotaba cho'milib ko'rishadi suvi iliq deyishyapti hozir okeanda shunaqa xursandman minnatdorman har biringarga bu videoni ko'rganinglarga a aytgancha hozir narxini aytaman to'lovlar qilishyapti mana shunaqa moshina bir oyga olish arendaga necha yes, pulga tushishini hozir aytaman e, bizani спокойный mahallamiz ko'rsangiz mana katta yo'l mana bu yerda katta yo'l o'tgan u yoqda mashina yo'q shuning uchun mahallamizni sevaman shu sokinligi uchun mana bu bizani villamizni uh, -E oti bijiya villa o'xshadimi jon yo'q <laughs> xoshirashin aka akangni olib borasizmi endiда boramiz thank you <gülüyor> <gülüyor> tabriklayman мама атам хорошо смышно а у тебя что ли микрофон как тебе машина да хорошо хорошая yoqdimi okeanga boramiz bular taksida mana bu taksistlar bu yoqda arama palочhka qoqib qo'yishadida bir xillari arama palochkasi bolalar qizimga yoqmaydi och ozr арomatizatorтотам нео воняла lekinошо tabriklayman mana buzarda yana bitta kengayish oxirigi kengayishni kutib olsak bo'ldi bo'ldi emaso bo'ldi emasavo davom etadi voy shamollar qarang shamollar esib ketdi xursandchiligimizdan o'shaaka nech pul ekan Nech pulga tushdi 1 oyga yetti million ikki yuz rubpya tak hozir ko'ramiz nech pul bo'ladi bu 7 million 200 yuz bou bir oyga mana shunaqa zo'r mashina olish yangi mashina olish katta mashina. 500 dollar turibdi 510 dollar o'zbekiston uchun arzon o'zbekistonda paga olinadi kaptiva olsa kaptivani bir oyga yoki bilmadimu ma, lekin man man o'ylaymam kamida kapivoda bu Honda yo? bu Honda. yяпонская mashina японская yapon yaponhislaringizni Japan. Japan. Yeah. bo'lishing Tak, hislarim endi bizni haydab ko'rish kerak kecha biz bitta mashina ko'rdik. u 5 million 800 yuz buni eskisi b 100 yuz dollarga arzonroq to'rt yil oldingisi salonda ancha anaqa qilgan edi bu mana xuddi o'shani oqi xuddi shuni oqi biza qorasini ko'rgandikyaxsham kechagiga yodesizmi bilmayman endi hammasi yaxshilikka iongki кудаtel tа uyimiz bor mashinamiz bor maktab bor endi yashashga tayyormiz yashashga deganim um, hayot oddiy hayoti turist sifatida emas balki shu balini aholisi sifatida hayotni da, davom ettiramiz uh, bugungi blogimiz shu bilan tugataman ha uh, xullas balida agar uch yuz dollarga ham olsa bo'ladi to'rt yuz dollarga ham olsa bo'ladi moshinalarni yana yana eng zo'ri bu bayk bitta o'ziz ikkita odamli odamlarga eng zo'ri skuterda yurishadi chunki bali ko'chalari o'zi tor skuterda yurishadi va nima demoqchi edim u skuterni narxi katta mototsikl bir oyga to'qson dollarga ham olsangiz bo'ladi biz katta oila bo'lganimiz uchun Kağıttı, maşına aldık. <gülüyor> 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 hayır, hayır. Kendi bloglarda da görse